Gulhayoni tashxislari. Birinchi qog'oz, ikkinchi qog'oz, uchinchi qog'oz. Med turizm bilan shug'ullanadigan va boshqa meditsinada xabari bor insonlar buni qog'ozlarni yaxshilab ko'ringlar. Aynan bu Gulhayo qizimizning o'zlarini operatsiyasiga tashxislar, MRTlar, hamma narsadan tashqari operatsiyani o'ziga 60 ming dollar pul so'raldi. Bu eng скидка qilingani va men hozir Turkiyaga yetib keldim, Istanbul shahrining Medipol klinikasidaman. Ko'rayotganinglardek, bizda ikkita bemor bor. Birlari Masuda, birlari Gulhayo. Gulhayo qizimizni ko'rayotganinglardek bellari qiyshiq va bu yoq qismlari ishlamaydi. Masuda qizimizni qo'llarida aynan mana shu joyida o'simta paydo bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu kengayib ketaveradi, ishib ketaveradi. Va men operatsiya pullari to'liq to'lanmagani uchun bu yerga yetib keldim. Inshaalloh biz ehsonlarni davom ettiramiz. Bu ikkita operatsiyaga to'lanadigan pul. Birinchi operatsiya.